Mana shu o'zining mashinalar. Bu qayer ketdi? Sotildimi? O brat, sotildimi? Yo'q. Bo'g'azmi bular? O, Yapon akaning fermasidan-ku. Shokolad mollar. Hey jiyan, qandaysan? Zo'rmi? Charchamayapsanmi? Bo'g'azmi bular? Qaysi paroda? Avlikol, malades. Ana chetdi mollari ham o'zimizga kelib qoldi. Qaysi bo'g'iz? Mana hozir ularda bo'g'izi ham bor ekan, ichida qisir ham bor. Avlikol zot deb aytishyapti. Mana hozir bozorda juda zo'r. Qani bilasiz, zo'rmi, charchamasam mana sigirlarimiz. Shikala sigirlar chetdi mollarni so'raganlar uchun. Qanchadan aytyapsiz buni? 45 million. Uchalasini bir joyda. 45 aytilyapti. Savdolar bo'ldimi? Savdo 40 million. 40 millionga berilmadi. Anaqa. Telefon nomini qo'ndiramizmi? Bozorgacha sotiladi. Bozorga sotiladi-ya? Mana aka do'stlar, avliyo qov zotlari. Ey, simental yo'qmi? Bugungi sigirlar nima bo'ldi? Ketdi-ya? Bozordami? Necha pulda? Bittagi ola sigirimiz do'stlar, 3-chi bolasi, bolasi urg'ochi. Hozir sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz bolasini ham. 5-6 litr buzoqdan tashqari suti bor. Bo'ylari 1.20 bor. Sigirimiz narxlar qancha bo'lyapti, bura? 10.5 savdosi bo'lyapti. 10.5 dan baland bo'lsa, baraka bo'ladi. Orqa tomonlardan ko'rsatib o'tib ketamiz. Bolasi ham bo'lar, ko'rsatib mumkin. Xo'p, navbatdagi sigir, dehqonlardan iloji bo'lsa endi ko'proq olamiz, keyin davomida bo'g'iz sigirlarni ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Aka, nechinchi bolasi bu? Nechinchi bolasi? Ko'rsatdik-a, bo'ldi. Mana shu sigirni ham hozir ko'rsatib o'tib ketdik, oladiganlar uchun juda zo'r sigir bu. Tavsiya qilamiz. Juda shokolad sigir ekan. Nechinchi bolasi, aka? Zo'rmisiz? Aka, bu 3-chi bolasi. 3-chi bolasi. Nechta suti bor? Suti 3 litr, 4 litr suti bor aka. Buzoqdan tashqari. O'kichami? Bolasi o'kicha. Gap yo'q mana. Sigirimizda yelinlarini ham ko'rsatamiz. Narxlar qancha bo'lyapti? Narx aka 7.5 8 bo'lyapti. 7.5 8 gacha berilmadi. Nasib bo'lsa 8 dan balam. 8 dan ham keldi. Ey, hali yosh. 3-chi mi? 3-chi, 3-chi, 3-chi. Demakki, orqa tomonlardan ko'rsak 8 dan baland bo'lsa baraka bo'ladi deb aytyapti akalarimiz. Telefon raqam bermaysizmi? 99lik. Xo'p. 165. Aha. 33 32. Qayerda sigiri? Sherobod. Sherobod sigiri do'stlar, oladiganlar agar arzonroq sigir kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Gap yo'q aka. Umid Rashidov. Nechta suti bor ekan? 3-chi bolasi, bolasi o'kicha do'stlar. 4 litrdan 8 litr bir kunda buzoqdan tashqari suti bor. Buzoqni to'ydiradi, qolgani 8-tasi sizga do'stlar. Sigirimiz sal endi qish, endi ko'k o'tga chiqdi mollar, badanlari endi semirib boshlaydi. Narxlarini qancha aytyapsiz? 10 million. Savdosi? 9 milliongacha savdolari bo'ldi, berilmadi. Telefon nomer qoldirmaysizmi? Shart emas, bozorda o'zida nasibi sotamiz. Niyatga qarab xudo xolasa beradi xudo. Mana bozorda sotiladi. 2ta buzovcha ketdi, izidan sigirlari ham ketdi. 8 million 800 ga bo'g'izmi? 8 million 800 ketdi. Ha, bolasimi deyman. Navbatdagi sigir 4-chi bolasi, bolasi o'kichami? O'kicha. O'kicha, savdolar qancha bo'lyapti? Mana olovchini ham ola olamiz, sotuvchi mana akalarimiz savdo bo'lyapti. Mana sigirimiz beriga qanchaga? 8 million 200 bo'ldi. Bu yaxshi. 88 million berganim yo'q. Haraming endi unga chiqmaydi. 8 million 800 mana shu sigirimiz 4-chi bolasi. Ering bir baraka topsin. Sizga qaytaringiz savollar nevaralar. Rahmat aytadi, duo beradi sizga. 88 bu vaqtda.
Bozordagi savdolarni ko'p so'ragan obnasilar uchun savdolarni ko'proq olyapmiz do'stlar. Savdolarni desin. Chiqadi xudo xolasa. Kal sigir so'raganlar uchun ikkinchi bolasi do'stlar noyob urg'ochi mana. Kamdan kam urg'och tug'adi. Sut nechta bor aka? Sutda? 10 litr bor. Uzoqdan tashqari 10 litr bor. Narxlarini qancha aytyapmiz? 13 million. Savdo bo'ldimi? 13 million so'm. Baho qo'yilyapti. 10.5 milliongacha savdolari bo'lib turibdi. Sigirimizda, kal sigirda. So'raganlar uchun va agar qiziqqanlar bo'lsa, agar telefon nomer berishsa, albatta olib qo'yamiz. Kal sigir juda zo'r, qaymoqlari ko'p bo'ladi. Asosan sut sigirlar sanasiga kiradi. Telefon nomer qo'yamizmi? Shart emas, bozorda o'zida sotiladi. Mana ekan. Telefon nomer so'radik, berilmadi. Bozorda o'zida sotilar ekan. Golishdin paroda sigirlardan so'raganlar uchun, Golishdin zotdagi sigirlardan mana ko'rsatyapmiz do'stlar. Bolasi o'kichami? Bu sigirlarimiz do'stlar sut yo'nalishidagi sigir hisoblanadi. Aka, bolasi o'kichami urg'ochi? Urg'ochi. Ikkinchi bolasi? 3. 3-uchinchi bolasi. Nechta suti bu? Shukacha kunduzda. Bir soatda 10-12 litr sut beradi. Bir kunda 20 dan oshib. Mana aka. Hozir endi bolasi yemib qo'ydi. Ha, shunday. Endi bir kun ekin sog'dirib, pishirib kelmagan. Zo'rinsaga mana obnachi akalarimiz. Sigirimiz 20 litrdan oshiq suti bor. Oladiganlar Galishdin paroda. Sut yo'nalishidagi sigir, bolasi urg'ochi do'stlar. Narxlarini qancha aytyapsiz aka? 20 million. Savdochi? Endi. 20 million so'm baho qo'yilyapti, savdo hali bo'lmagani yo'q. Nasib bo'lsa hozir telefon nomer, telefon nomer beramizmi? Bu nomer egasi. Telefon nomer agar qiziqqanlar bo'lsa qoldirsin. 20 litr sog'ib olaman deganlar juda ko'p. Oldim ha. Bu Yapon akamiz fermasidan. Navbatdagi sigirimiz aka, zo'rmisiz? Charchamasmi? Nechinchi bolasi? Bolasi ham o'zi katta qopti. Xo'p, sigirimiz mana, ola sigir. Bolasini ko'rsatamiz. Mana bolasi. Bolasi ham o'zicha bo'lib qopti. Ikkinchi bolasi? Ikkinchi bolasi. Aylantirib ko'rsatib o'tib ketaylik tomonlardan. Mana bolasi orqa tomondan ko'rsataman. Juda katta. O'zi ham xudo xolasa yaqinda qochadi o'kizdan. Nechta suti bor edi? 15 ta suti bor. Bor, 15 ta. Yangi tug'ilgan. Endi bu sutdan chiqdi. Bo'g'iz emasmi? Necha oylik? 5 oylik yana bo'g'iz do'stlar. Bolasi 7 oylik. 7 oylik buzoq. Umid Rashidov. Narxini qancha aytyapsiz? 15 ga berma. Bermadi, 15 ga 15 dan yuqoriga berasiz nasib bo'lsa. Qayer sigiri? Jarqo'rg'on. Bolasi 7 oylik, qornida 5 oylik. 12 litr oshiq suti bor. Yangi tuqqan vaqtda sutdan chiqqan. Oladiganlar Jarqo'rg'on tumani. Telefon raqamlari mana pastda chiqib turibdi. Murojaat qilasizlar, kelishtirib olaverasizlar. Akam, fermanikimi, uydiki? Uydiki. Izi bormi yo'qmi? Izi bor, yana topib berishadi. Yeb ichishi hammasi joyida. Navbatdagi sigirimiz. Ikkinchi bolasi, bolasi urg'ochi. Mana buzog'ini yaxshilab ko'rsating deganlar uchun buzog'ini ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Suti nechta? 5 tadan 10 ta bor. Garantiya. 10 ta suti bor deb aytyapti akalarimiz. Narxlarini qancha aytyapsiz? 10.5. Savdosi 10.5 berilmadi. 10.5 dan baland bo'lsa baraka. Xudo xolasa. Mana orqa tomonlardan ham ko'rsatib o'tib ketamiz. 10.5 ga berilmadi mana sigirimiz. Orqalardan ham ko'rishingiz mumkin. Bo'ylari bor. Biri 20 bo'ylari bor. Mana sigirlarimiz. Telefon nomer qoldiramizmi? Shart emas. Bozorda o'zida sotiladi. Ikkinchi tug'ishi. Ikkinchi tug'ishi mana sigirimiz 8 million so'm savdosi bo'lyapti. Hozirda berilmayapti. Mana bu yerda hozir savdo bo'lib turibdi. Bolasi ham noyob rangmi deyman. Mana. Bolasi.
Okusça okusça bu. Nazarken yüzünü çürüm YouTube'a çıkarıyor ben. Vermeyatlar mı? Vermeyat 8 milyon için. Kaç ayet yaptılar özleri? 9 değildi. Oh. Anakla sivet de geldi. Haa. Maksuz. 8 milyonga maaşlı girmiz dostlar berilme yaptı. 9 milyon sonra ait turuptu mol egalar. Oluvçular 8 milyon hazırda savdosu böyle yaptı bana. Realni bo'layotgan savdolarni ko'proq oling deganlar uchun ko'proq olib ketyapmiz do'stlar. Sigir salgina ozonroq, semiz bo'lganda undan ham qimmatroq ketadi. Endi qishda hozir mollar shunday asosan. Bu arkadaşı. İkinci bolasi do'stlar. Bolasi o'kizcha. Mana ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bir malda 4 litr, bir kunda 8 litr suv bor sigirimizda. Narxlarni qancha aytyapsiz aka? 10 milyon diyeyim, 92 sorup diyeyim. Bermadiz. 92'den sal balan bosa, ketadi. Yoş sigir bana, ikinci bolası köretken mesela boyları, badanı, aması yakşı. Bu kışa bana. Orka tamurlardan koştamız. Örtaça, biter rozgordu, obutladigen sigirlerden dostlar. 9 milyon 200 verilmadı, 9 yanlar bosa, barakın bolardı. Sütü. İkinci bolası, bolası urg'ochi. 3 litr buzovdan tashqari suti bor. Narx qancha bo'lyapti? 81. Savdo bo'ldimi? 81 savdosi bo'lyapti mana sigirimizda. Ozonroq, arzonroq sigirlardan so'raganlar uchun ko'rsatib o'tgan go'yi bir o'yinlar bor. Sigirimiz bolasi mana. Kopya o'zida bo'lib turibdi. Navbatdagi savdo bo'layotgan sigirlardan ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Hozirda savdo bo'lyapti bu sigirlar. Bu sigirimiz savdo bo'lyapti. Navbatdagi sigirimiz do'stlar, bolasi o'kizcha mi urg'ochi? O'kizcha. O'kizcha do'stlar, ikkinchi bolasi-ya? Birinchi. Birinchi bolasi. Suti nechta bor? Suti ertadan oqshom 4 litr. Narxlar qancha bo'lyapti? Narx 8 yarim savdo bo'lyapti. Savdo bo'lyapti, berilmadi. 9 bo'lsa? 9 bo'lsa beramiz. Xo'p, jon-jonda berib yuboramiz. O borib beramiz. Qayerda sigiri? Angor. Angorda sigiri do'stlar, 8 yarimga berilmadi, kelishtirib beriladi. Telefon nomerini qoldiraylik. O'zini ham. Telefon nomer 99 lik. Xo'p. 645. Aha. 0090. 0090. Mana shu raqamlarga bog'lanasiz, arzonroq sigir kerak bo'lsa murojaat qilasizlar do'stlar. Hozir uydan, dehqonlardan juda ko'p sigirlar sotilyapti. Iloji boricha nomer olyapmiz shu uchun do'stlar. Mana akalarimizni o'zlari bog'lanasizlar, aloqaga chiqasizlar. Kichikroq sigir so'ragan obunachilarimiz uchun kichikroq sigir mana ko'rsatib o'tib ketamiz. Aka 3000 dollar deyapti deydi. Ha, bo'ldi gap. Ho, eshitdinglar. Haftaning qaysidir kuni, kuni noma'lum, soati noma'lum. 2 tanga Buxoroning tillasini tanlab beradi. Taylab yoradi. Taylab beradi. Shu payt tovib olsang baxting. Qop bo'lmasa yo'q. 3000 dollar qoplaydi. 3000 dollar qoplam, qoplab foydaga. O'chana. Foydada ketadi. Qoplab, qoplab. Yig'ib-yig'ib bir haftaga. Ey, yasha gap yo'q mana. Jumanazar akaning shogirdlari. Lekin yuvosh sigir ekan mana. Qancha savdosi bo'lyapti, do'st? 6 milliongacha savdosi bo'lyapti. Ana kichikroq sigir so'raganlar uchun ko'rsatib o'tib ketamiz. 6 milliongacha savdolari bo'lyapti. Nomer qoldirmaymizmi? Nomer? Nomer yoz. Ayting. Ruchkani oldi. 91lik. Xo'p. 238. Xo'p. 36-33. Mana shu raqamga bog'lanasizlar. Bog'lanasiz. Manzil. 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 Manzil Termiz. Termiz. Yashang. Gap yo'q. Mana hokimiyatni olib turibmiz. Bo'ldi. Bitta qoldi. Navbatdagi sigirimiz ikkinchi bolasi, bolasi urg'ochi. 5tadan oshiq suti bor. Bir kunda buzovdan tashqari. Yenlarini ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Bundan keyingi navbatdagi sigirlarimiz bo'g'iz sigirlar bo'ladi. Narxini qancha aytyapsiz? Savdosi 10 million so'm mana baho qo'yilyapti. 8.5 gacha savdolari bo'lib turibdi mana shu akalarimizning sigirlari. Telefon nomer beramizmi yo'qmi? Sotsak beramiz. Bo'ldi, gapi. Mana bo'g'iz sigirni so'raganlar uchun bo'g'iz sigirlari mana shu 6 oylik savdolari bo'lyapti. 6 oylik bo'g'iz. Nechinchi qoringa? 4-chi qoringa. 4-chi qoringa. Savdosi qancha bo'lyapti? 65 seriya. Bular sotuvchilarchi 67 berdi. 200 ming qoldimi? Ay, 200 mingni bo'lib yorish kerak. Uyat bo'lib qoldi. Qanchaga baraka bo'ldi? 6 million. Ey, yashang mana. Qo'y qadamimiz yo'qotdi bizda. Barakalida mana 6 million 600 ga ketdi mana shu. 5 oylik bug'iz 4-chi qoringa. Mana sigirimiz. Ketdi, baraka bo'ldi. Barakasini bersin aka.
Neçinci korunga? Birinci. Birinci korunga, aprelde 15-20'larga tahminen şu atrofta tuval. Sigarımız ucu 9 aylıkta ötüp koygan. Kança bakko yapız bunga? 7 yarım, savdosçu? Ha, 7 yarımga berme yapsız. 7 yarımdan balan bölse, bereke böladı. Çetir uykan, uğradı. Bana. Telefon numar koldurmayız mı? Şart emez, bozorda özde sotladı. Kuda olasın. Ha, şimdi ha. 4. korunga bu göz bir aylık dostlar. Bana. Bir aylık bu sigirimiz. Naklar kança böyle yaptı? Naklarını 12 yaptı. Savdosçu? 8 yarım. 17 ayet yapsın mı, 12 mi? 12 milyon aytili yaptı. 7 yarım hazırda savdosu bu pürptü maaş sigirimizde. Kaç para o da? Galiştin mi? Kızımız nasıldı? Kal para o da mı? Ola va, yaşa. Telefon numar biraz mı? Blokur musun? Ha. Telefon numar? Ha, garakladı. İzi yok mu? Ha, izi bulması şart hemen. Çünkü bozorda eğer satılmazsa, lakin telefon orkalıyım satılabı. 94'lik. Hop. 290. Kaç? 61-71. 61-71, hayırlı sigiri? Serabot. Serabot sigiri dostlar, özü bir dona ola diyenler böse, müracaat kılaslar satılmagan böse, albatta telefon orkalı satıp oluşuyoruz mümkün. Serabot sigiri. Sağ olun. Salomat Bey. Ana avliyo kollarımız hazırda, bozorda turibdi, savdolari böyle yaptı. Avliyo kollarda. Görüşürüz mümkün. Bozorda kamdan kam çıkadı. Bunday mollar. Yapon akanın mollar. Çalasını bir joyda qilib sotishyapti hozirda. O'zini. 12 milyondan so'rilyapti. Hozir uchalasi bir joyda 36 million so'm savdo bo'lib turibdi. Nasib ko'ramiz endi qanchaga sotiladi. Savdolariga qarab. Agar sotilgan videosini ham chiqaramiz agar sotilsa agar.